Oyuncular. Rollarda Vinod Khanna, Abhishek Bachchan, Bobby Deol, Amsterdam, Sonam Kapoor, Bipasha Basu, Neil Nitin Mukesh. Lemontga xush kelibsiz. Shu do'konning egasiman. Bu menejerim Janob Chopra. Dhaper xonim, xush kelibsiz. Turmush o'rtog'ingiz qo'ng'iroq qilganda to'ldirilmagan chekni ham jo'natdi. Ko'rsating. Ajoyib. Alo. Salom azizam. Do'kon aylanyapsanmi? Nima, bundan yaxshiroq do'kon topolmadingizmi? Yoqmadi. Nima bo'ldi? Bu yerda hech nima yo'q. Tinchlan. Chopraga go'shakni ber. Meni erim. Salom, janob. Ertaga to'yimizga 1 yil bo'ladi. Ayolimga eng yaxshi taqinchoqni sovg'a qilmoqchiman. Menimcha juda qimmatga tushadi. Ha, qimmatga. Gap sotishni bas qil. Bayramning o'rniga ajrim bo'lmasin. Yo'q, janob. Bu masalada omadingiz chopmasa kerak. Ovozingni o'chir. U nima deyapti? Munosib do'konni topaman deyapti. Samarqand atirgulini keltir. Yaxshi. Janob, tabriklayman. Hozir Samarqand atirgulini keltirishadi, xonim. Ha. Endi xursandmisan? Samarqand atirguliga boqing. Eronlik ustalarning nafis durdonasi. Menga aytingchi, uni sotib olsam, erim qanchaga qashshoqlashadi? Bu hovuzdan 4 chelak suv degani. Shu xolosmi? Yo'q, aytmoqchimanki, unda 4 chelak suv qoladi, xolos. Mana shu. Unda sotib olaman. Xayrli tong. Xayrli tong. Ey, salom. Qo'llarni ko'taring. Ha? Sen ham qo'lni ko'tar. Shoshmang. Buni olib keta olmaysiz. Binoda qo'riqchilar bor. Meni odamlarim. Yo'q, yo'q, yo'q. Tugmani bossang, tepkini bosaman. Menga qarang, erim kimligini bilasizmi? Uni qo'lga oling. Tezda ortidan, ortidan. Hech kim yo'q. Pastga tushinglar, qo'lga olinglar, tezda. Tezroq, tezroq, qo'lga oling. G'alati-ku. O'g'ri meni kayfiyatimni buzdi. Xafa bo'layotgan esa sen. Nega tugman bosding? Seni tekshirmoqchi edim. Charli Mascarenas. Endi ko'ngling to'ldimi? Tugagandan keyin meni olib ket. Hammaga xayrli tong. Salom. Qo'lni ko'tar. Salom va qo'lni ko'tar. Salom. Hammaga xayrli tong. Yuri, menga ilhom berasan. Ilhoming o'zingda qolsin. Menga ulushimni ber. Uni olib bo'lgansan. Erimni kimligini bilmaysan. Haqiqiy aktyorsan-da, Charli. Ketdik, nishonlaymiz. Foydani bilasan. Ishdan oldin va keyin yarim yil. Ko'rishmay turamiz. Atigi yarim yil. Seni sevaman. Rossiya, yarim yildan so'ng.
Dubrovskiy. Salom, bu Sheyla. Signaldan keyin xabaringizni qoldiring. Salom, Sheyla. Bir oy oldin jo'natmay yuborgandim. Menga biron qo'rqoq bo'lsa, uni Charliga berib qo'y degandim. Buni vaqt kelganga o'xshaydi. Reja qayerda? Qayerda? Gapir. Goa. Sheyla, hamdardman. Rahmat. Ering o'lganiga 4 kun bo'ldi. Sen hech nima bo'lmagandek yuribsan. Nega? Axir qora kiyimda men ko'rmayapsanmi? Bo'pti. Nega chaqirding? Bir oydan oldin Moskvadan rad shu kitobni jo'natdi. Sen uchun. Unga biror nima bo'lsa, senga berishimni tayinladi. Bolalikdagi xotiralarga o'xshaydi. Rahmat. Charli, Raj sen uchun yana bir nimani qoldirdi. Xohlasang, olishing mumkin. Juda go'zalsan, Sheyla. Buni bilaman. Lekin do'stimga xiyonat qilish darajasida emas. Raj menga sen o'ylagandan ham ko'proqini bergan. Xayr. Ko'p narsani yo'qotdi. Bitta kitob bilan ketyapti. Charli Maskarena, 4-ko'cha, 1140. Agar bu diskni ko'rayotgan bo'lsang, demak men. Yo, xudoyim, janami. Sidney. Salom, Nina. Yana kompyuterimni buzdingmi? Boshqa ilojim yo'q. Yo'qsa menga qo'ng'iroq qilmayapsan. Nina, jiddiy aytyapman, muhim ishim bor edi. Bu qizlarning rasmi emasmi? Kompyuterda qizlarning rasmini tomosha qilmasang kerak har holda. Men hazillashmayapman. Bu muhim emas. Senga axborot texnologiyalari bo'yicha magistr darajasini olganimni aytmoqchi edim. Oltin medal ham berishdi. Qo'yil. Ey, voy bo, go'zal qiz, ishlar yaxshimi? Mashinamga o'tir, sayr qilib kelamiz. Qalay? Bola qol, go'zal qiz. Ey, hayda! Yesroq! Nina? Ha, yana bir yangilik. Ertaga Hindistonga qaytaman. Rostam. Juda sas. Endi kompyuterimni tuzat. Agar ismimni mehr bilan yozsang ishlaydi. Faqat mehr muhabbat bilan, tushundingmi? Bo'pti. Mehr bilan. Yaxshi qiz, ketdik ortimdan. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasdiq video portal. Yo.
Bu diskni ko'rayotgan bo'lsang, demak, rus kalla kesarlari meni topgan. Bugun hammasini aytib beraman. Barchasi 1915-yil boshlangan. Birinchi jahon urushida nemis armiyasi Buxarestga kirib kelganda, Ruminiya poytaxtiga, Ruminiya hukumati qochishga qaror qildi. Ular o'zlari bilan muhim hujjatlar va boyliklarni olishdi. Rossiya podshohi o'z xayrixohligini ko'rsatish uchun urush oxirigacha boyliklarini o'zida saqlab keldi. 1916-yilning 15-oktabrida Ruminiyadan Rossiyaga yo'l olgan poyezdda tonnalab oltinlarni o'tkazishdi. Lekin urush oxirida Rossiya hukumati almashdi. Kommunistlar Ruminiya oltinini saqlashga rozi bo'lishdi. Oxirgi 95 yil davomida bu oltinlar Rossiyadagi qishki saroyda saqlanib keldi. Lekin bu yili bir voqea ro'y berdi. Rossiya Ruminiyaning oltinini saqlashdan bosh tortdi. Shu yilning 15-oktabrida oltinni ortiga Ruminiyaga qaytarishadi. O'tgan asr boshida bo'lganidek poyezdda Ruminiyaning sof tillalari, uning qiymati 100 milliard dollardan ko'p. Ruminiya 95 yil oltinsiz yaxshi yashagan bo'lsa, bundan buyog'iga ham usiz o'zini eplaydi. U Rossiyaga tegishli emasligi aniq. Hech kimniki ekan, demak, u yaratganga yoki bizdek olijanob odamlarga tegishli, to'g'rimi? Meni kunim bitdi. Maslahatimga quloq sol. Xatolarimni takrorlama. Buni bir odam uddala olmaydi. Charlie, senga jamoa kerak. Eng mohir o'yinchilarni top. Bunda senga faqat bir odam yordam bera oladi. Bizni ustozimiz Viktor. Janob Viktor, bu o'g'irlik sodir bo'lgan uydagi seyf. Oradan 3 hafta o'tdi. Biz hali ham o'g'rini tuta olmadik. O'g'rini qo'lga olmoqchi bo'lsangiz, uni tushunish kerak. Politsiyachidek fikrlamang, o'g'ridek o'ylang. O'g'rilarda 3ta qoida bor. Ularning farqi shunda. O'g'rining birinchi qoidasi bu san'at. Hech bir san'atkor o'z san'atiga xiyonat qilmaydi. Politsiyachi o'z burchini unutishi mumkin, lekin o'g'ri emas. Ikkinchi qoida. Politsiyachilar iste'foga chiqishadi, o'g'rilar emas. O'g'ri bu umrbod degani. Uchinchi qoida. Eng muhimi. Politsiyachilar bir nimani ko'zdan qochirganda, o'g'ri shu ondayoq bundan foydalanadi. Tushunarlimi gaplarim? O'sha zahoti foydalanadi. Menimcha u bizni kamsitmoqchi bo'lyapti. Janob Viktor, bu bilan nima demoqchisiz? Men aytmoqchimanki, tergovni mutlaqo noto'g'ri o'tkazgansiz. 4 million dollarli zeb-zinat buyumini izlamang. Uni hech qachon topolmaysiz. Yur, menga yordam berasan. Demak, shu ikki rasmga diqqat bilan rasm soling. Birinchisi o'g'rilikdan oldin. Ikkinchisi undan keyin. Tafovutni ko'rdingizmi? Tushunmayapman. Gap shundaki, o'g'riga malikni asari kerak edi. Uni olib ketgan. Uni o'rniga qalbakisini ilib qo'ygan. Qalbakisi? Qaranglar, bu haqiqiy asar. Ko'ryapsizmi, imzodagi chiziq qisqaroq. Bunisi esa qalbaki. Bu imzoga qarang, chizig'i uzunroq. Jinoyatchi ayol kishi. Buni qayoqdan bila qoldingiz? Hisobchim hozir aytib beradi. Jinoyatga qadar guldon shu yerda bo'lgan. Undan keyin o'z-o'zidan bu yerga tushib qoldi. Erkak kishi bunga e'tibor qilmasdi. Endi tushundingizmi? Ha, janob. O'g'rini tutganingizda menga shirinlik jo'nating. Albatta, janob, albatta. Yaxshimisan? Yaxshi. Qizalog'im Naynachi? Qizingiz ulg'aygan. Ha, 10 yil o'tib ketdi. U nega kelmadi? Hayronman, nega kelmadi? Meni ko'rishni xohlamayaptimi? U kecha qaytgan. Hozir dam olyapti. Uni tushunaman.
o'ziga kelib olish kerak. Ha, o'shanda yaxshi bo'ladi. Siz bilan gaplashmoqchi edim. Ha. Bu Shima yaqinidan siz sotib olgan 40 gektarlik yer maydoni, bu talabalar yotoqxonasi. Bu yerda o'qituvchilar yashaydi. Hindistondagi eng iste'dodli o'qituvchilar shu yerda ishlashni xohlasa, ajoyib bo'ladi. Ko'ngli o'ksik bolalarda yangi hayotni boshlash uchun barcha sharoit bo'ladi. Bu meni orzuyim. Uni amalga oshira olasiz. Qay tariqa? Axir hisobchingiz man. Bir rejani o'ylab qo'ydim. Qonuniy yo'lni topmagansan. Mamlakatimizda orzuni amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, buni halol yo'l bilan qilish shart emas. Menga buni siz o'rgatgansiz. Rajni o'limini eshitgandirsiz. Bir o'zi ishlamasligi kerak edi. Mana buni Raj qoldirgan. Men o'ylab topgan reja shu yerda. Lekin menga yordamingiz kerak. Keyin siz ishonadigan bir necha odam ham. Bilasan, iste'foga chiqqanman. Ikkinchi qoida. Iste'foga faqat politsiyachilar chiqadi. Men va Raj uchun ko'p mehnat qildingiz. Siz ham o'z orzuingizni amalga oshirishingizni xohlayman. Shoshmang. Neyna berilgan va'dan yodingizga solishimni so'radi. Buni Neynaga ber. Otasi qamoqda savat to'qib ishlab topganini ayt. Otam yaxshimi? Sog'lig'i joydami? Va'dani yodga soldingmi? Mana bular. Otang buni senga berdi. Ishlab topgan puli. Yig'layapsanmi? Yo'q, yig'lamayapman. Yo'q, yig'layapsan. Yig'layapsan. Otamni yaxshi ko'raman, Charlie. Uni juda ham sog'indim. Hammas joyda. Atigi 3 hafta keyin yonimdan uzoqlashmaydi. Agar hisobchisi uni ko'rishni xohlab qolsa, oldin mendan so'raydi. Tushunarlimi? Ha. नैना, मैं लड़कियों को जानता भी नहीं हूँ। अब समझी, ये तुम्हारी फाइनेंशियल कंसल्टेंसी है। Hey Charlie, Happy birthday Charlie! Hey Charlie, why you gotta be like that? Tonight is your night, let me delight you with make a way, you know what you gotta do. Oh, let go. Bir sirni aytaymi? Otam chiqmaguncha uyga qaytmayman. Juda ham ta'sirli. Demak, ishdan yarim yil oldin va keyin shu bilan shug'ullanasan. Riya. O'zing bilasan, faqat bir ayolni sevaman. Bilaman. Lekin bu ayol kim bo'ldi ekan, xo'sh? Yarim yil ko'rishmadik. Faqat savol beryapsan.
Senga sovg'a olib keldim. Tug'ilgan kuning bilan, Charlie. Ajoyib. Albatta. Axir bu malik. Malik. Juda qimmat bo'lsa kerak. Ko'p xarajat qilibsan. Hammasi sen uchun, azizim. Viktor haq bo'lib chiqdi. Nima? Men Viktor bilan uchrashdim. U nima dedi? Rozimi? Unga rejani berdim. Roz bo'ladi deb umid qilamiz. Janob, janob, janob Viktor, tez yordam. Janob Viktor, tez yordam, tez yordam. Yo, xudoyim, o'zing asra. Doktor, iltimos, uni qutqaring. Undan hali ko'p narsani o'rganishim kerak. Xavotirlanmang. Uni qutqarish burchim. Janob Briganza, operatsiyaga tayyormisiz? Bu juda xavfli. Shunga qaramay, operatsiyaga tayyorman, doktor. Rahmat. Lekin operatsiya ancha qimmat turadi. Bilaman. Shu raqamga qo'ng'iroq qiling. Hamma pulni berishadi. Bemor o'lyapti. Doktorning xayolida esa faqat pul. Bo'ldi, boshlaymiz. Bu yerdan chiqing, iltimos. Hammasi yaxshi o'tsa kerak. Tashvishlanmang. Operatsiya muvaffaqiyat yo'li. Rahmat. Ketdik. Juda yaxshi. Qoyil. Ustoz, lekin odamlarni nima qilamiz? Senga kerak bo'lganlar shu yerda. Portlovchi moddalar ustasi Bilol Bashi. Bolalikdan faqat ikki narsa: mashina va bombalar bilan shug'ullangan. Bilol, rosa boplading-ku, a? Bilol, qoyil senga. O'shandan buyon Bilol Bashir Bilol Karga aylandi. Butun dunyoda tanishlari bor. 32 ta tilni biladi. Portlash, josuslarning qurilmalari bo'yicha mutaxassis. Xayrli kun. Salom. Bu esa Sanni Mehra. Qiyofani o'zgartirish bo'yicha mutaxassis. Umuman olganda aktyor bo'lmoqchi edi. Bu Shohruxxon uslubi. Ko'zguga qaraganmisan? Lekin men axir hech qachon aktyor bo'lolmaysan. O'sha kuni u qiyofani o'zgartirishni kasb qilib oldi. Lekin ehtiyot bo'l. Qalban u san'atkor, sirlarni saqlashni bilmaydi. Biroq nima dedingizmi? Ajoyib aktyorsan dedim unga. Shunday deganingizda xijolat bo'lib ketaman-da. Shunday tug'ilgansan. Jim bo'l, quloqing bitgan. Nima? Nima? Yo'q, hech nima. Bir nima deding? Rostam? Ha. Ular do'st shekilli. Ha, bu esa Ronni. Hindistondagi eng mohir ko'z boylog'ich, shunchaki afsungar. Ronni tomoshalar uyushtirmayapti, lekin iltimos qilgandim. Yordam berishga rozi bo'ldi. Shuning uchun keldi u. Rahmat, Ronni. Ha, rahmat. Riyani esa bilasan. Avtomobillar bo'yicha mutaxassis va bizga o'xshagan tavakkalchi. Unga befarq qoladigan erkak
topilmasa kerak. O'sha kuni tunda u Janubiy Afrikadagi eng badavlat erkakning qalbi bilan seyfini o'marganini o'qigandim. Ay, ishonavering. Voy bu. Charli, yana bir odamni olib kela olmadim. Hacker nima? Oddiysi emas, jahondagi eng kuchli hakerni. O'rgimchak, u kimligi, qayerda yashashini hech kim bilmaydi. Balki o'rniga boshqasini olarmiz. Seni o'rningga olish mumkinmi? Uni ularnichi, Riyana, ularni o'rniga boshqasi yo'q. Uni topishing kerak. Yana bir gap, va'damni buzdim. Buning uchun haq to'laysan. Oxirgi tomchisigacha sen to'laysan. Oxirgi tomchisigacha, tushunarlimi? To'laysan. O'rgimchak eng yaxshi hakerligini eshitganman. U NASA'ning ikkita yo'ldoshini buzgan. Ular oyga uchish kerak edi, lekin Marsga qo'nishdi. Bir tasavvur qiling. Qaysi o'rgimchakni aytyapsiz? Bir do'stimizni aytyapmiz. Ha, men dunyodagi eng mashhur hakermi debman. O'rgimchak haqida bilasanmi? Ha, bilaman albatta. Qiziq. Hisobchiga hacker nega kerak bo'lib qoldi-ki? Men u mijozlarimdan millionlarni o'g'irlagan. To'g'rimi? Ha, u do'konimni o'mardi, faqat pardalari qoldi. Pardalari xolos. Tasavvur. O'rgimchakni qayerdan bilasan? Hackerlardan himoyani o'rganib, o'rgimchak bo'yicha kurs ishi yozganman. Qayerdan topish mumkinligini bilasanmi? 1-2 marta yaqin kelgandim. Gonkongda bo'lganini eshitgandim, lekin ko'zdan qochirdim. U juda ham aqlli. Ammo xohlasang, yana urinib ko'rishim mumkin. Juda sosnayna. Iltimos, urinib ko'r. Hammamiz uchun. Charli. Ha? Uyqum kelyapti. Yaxshi, uxlab ol. Yo'q, qahva olib kel. Men uni topdim, qo'lga tushdi, parolini buzdim. O'rgimchak Hindistonlik. Ishonish qiyin, hozir u Goada. Tushunyapsizlarmi? Nima? Manzilini topa olasanmi? Mana pochta manzili. Vera Society binosi. 304-xonada anjuman. Yashasin. Ketdik. Mana shunday. Mashinani yonida. Yaxshi. Riya bilan Bilol liftda chiqib, eshik yonida kuting. Roni bilan zinadan chiqamiz. Ey, yigitcha. Pitsani hali bermabsan. Roni, u shu yerda. U pizza tashuvchi, hamma pastga. Roni, olg'a.
Va nihoyat o'rgimchak to'rga tushdi. O'rgimchakligimni isbotlay olmaysiz. Meni hibsga ololmaysiz. Politsiyadan emasmiz. Unda kimsiz? Nega ortimdan quvdingiz? Pitsa tashuvchiga choy puli bermoqchi edik. Milliard dollar. Charli, senga jamoa kerak. Eng mohirlardan iborat jamoa. Yo, xudoyim. Bunga qasr qurish mumkin-ku, a? Reja qanday? Ruminiyaga poyezdda olib ketilayotgan oltinni o'g'irlaymiz. Jiddiy aytyapsizmi? Bu xalqaro jinoyat. Rossiyada bo'lsak, demak, rus kalla kesarlari ham bo'ladi. Bu esa qiyinchilik tug'diradi axir. Hamma qiyinchiliklarni aytmadim. Oltin qishki saroyda. U qattiq qo'riqlanadi. G'arbiy qismlarini birida oltin konteynerga yuklanadi. Konteynerda ikkita qulf bor. Biri elektron, ikkinchisi mexanik. Elektron qulfning kodini faqat bir general biladi. Keyin oltin ortilgan konteynerni poyezdga yuklashadi. Oldi va orqadagi ikki vagonda rus harbiylari bo'ladi. Poyezd tezligi sun'iy yo'ldosh yordamida boshqarib boriladi. Agar poyezddan 1 kilometr masofada xavf aniqlanib, poyezd tezligini pasaytirsa, 3 daqiqada qiruvchi samolyotlar uchib keladi. Rossiya hukumati bu haqda gazetada ham xabar bergan. Bu oltinni o'g'irlashni hayolga ham keltirmaslik uchun. Charli, buni qanday uddalaymiz? Bu telefonlaringiz. Unda rejani tafsilotlari bor. Vazifalaringiz va rus tili so'zlashgichi. Katta o'lja ko'zladingmi? Xaf ham katta bo'lishi aniq. Tabriklayman. Tez orada har biringizda milliard dollar bo'ladi. Lekin 10 milliardli oltin bor. Biz esa 6 kishimiz. Qolgani soliqdami? Qolganini Viktor oladi. Viktor degani kim bo'ldi? Viktor bizning sardorimiz. Uni yordamisiz bu ishni uddalash qiyin bo'ladi. Eng muhimi o'g'irlikdan keyin qanday kechishdi? Vaqt kelganda buni bilib olasizlar. Kechirasiz. Xanayna. Agar o'rgimchakni topsang, uchrashuvga chiqamiz deb va'da berganding, esingdami? Nayna, afsusdaman. Uchrashmoqchi edim, lekin shoshilinch ishim chiqib qoldi. Ertaga safarga chiqaman. Otangni yolg'iz kutib olishingga to'g'ri keladi. Shoshma, qayoqqa ketyapsan? Hayotimdagi eng yirik kelishuvga. Rossiya. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net video portal. Poyiz sizga yoqdimi? Qanday ajoyib. Ana ular. Marhamat xonim. Rahmat. Bu bizning guruhimiz. Aktrisa. Salom. Aktyor. Bu tasvirchi. Bu rejissyor yordamchisi. Ey. Ha, umi, grim qiluvchi. Aktyor desang ham bo'lardi, a? Rahmat. Bu poyezdingiz. Rossiyada tasvirga olishdan zavqlaning. Rahmat. Meni tushunishga harakat qildim. Boshqa hech narsa ayta olmayman. Umidsizlikka tushmasligimni bilib qo'ysang bo'lgani. Kim bilan gaplashganingni bilsam bo'ladimi?
Rossiya harbiy qismidan Ruminiyagacha bo'lgan yo'lda bitta tunnel bor. Oltin ortilgan poyezd bunda atigi 2 daqiqa bo'ladi. Bu vaqt ichida Roni o'z ishini bajaradi. O'rgimchak esa ruslarning sun'iy yo'ldoshini ishdan chiqaradi. Lekin ishdan chiqarganimda tizim atigi 10 daqiqa ishlamaydi. Keyin u yana ishga tushib ketadi. Demak, uni o'g'irlashga atigi 10 daqiqamiz bor. Chiptangizni ko'rsatsangiz. Rahmat. Nega bu poyezd ketyapti? Xudoyim. Bu afsungar haqiqatda xavfli odamga o'xshaydi-ya. Bo'pti chalg'ama. Charlie, dvigatelini almashtirdim. Hozir gidrokuchaytirgichni o'rnataman. Hammasi binoyidek ketsa, poyezd bizga kerak bo'lgan tezlikda harakatlanadi. Alo. Salom, ishlaring yaxshimi? Ish bilan bandmiz. Hammamiz bandmiz. Keyin o'sha joydan ketishni ham o'ylab qo'y. Tushundingmi? Ha, janob. O'rgimchak, Viktor ketish rejasini jo'natdi. Ko'rib chiq. Yaxshi. Charlie, ruslarning saytini buzdim. Bu yerda poyezdni qo'riqlashga mas'ul zobitlar ro'yxati bor. Ularni unvonlari ham. Mana, marhamat. Demak, qo'riqlashga 2 general javobgar. Ha. General-leytenant Mikhail Levitsky va general-mayor Dmitriy Yegorov. Bilol, bu generallar haqida hamma ma'lumot kerak. Nima ichadi, nima yeydi va eng muhimi, qayerda uxlaydi? Bilol. Hey kar, 2 general bo'yicha ma'lumot kerak deyshyapti. Nega baqiryapsan? Sen, ey, bari. Shunaqa ekanmi? Riya? General Yegorov bilan uchrashishga tayyormisan? Albatta. Rasputin uyi. Apelsin sharbat iltimos. Asabiylashyapsanmi? Yo'q. Men shunchaki kutishni yomon ko'raman. Biror nima ichib turaman. Charlie, Yegorov yetib keldi. Xayrli kun. Oldin men uchun kuyla. Hindistonliklar nega doim qo'shiq kuylashadi? Filmlaringizni ko'rganman. Sevib qolgan ham kuylaydi, ma'shuqasi ham kuylaydi, doim qo'shiq aytishadi. Nega? Hindlar senga yoqmaydimi? Bunday demoqchi emasdim.
Hamma ruslarga Raj Kapurni filmlari yoqadi. Ko'rganlarim, meni ismim Masqara Bos. Daydi, keyin Janob 420 ni ko'rganman. Yolg'on. Isbotlab ber. Bo'pti. Suratdagidek kiyinganman. Yapon payafzali. Xorij shimida. Hozir mana shim. Xorijniki. Yaxshiyamki qo'shiq uzoq davom etmaydi. Ruslarni katta qalpog'ida. Oy, qalpo. Lekin qalbim Hindistonda. Ha, ajoyib. Uni ovozni yozdik. Ko'rinishi yaxshi. Qani jilmaychi? Katta rus qalpog'ida. Ruslarning qalpog'ida. Lekin qalbim Hindistonda. Ajoyib, rusga o'xshading qo'yding. Tayyorgarlikni tugatdik. Yigitlar, oltinni olamiz. Asosiy kun. Yegorovning mashinasi kelyapti. Boshla. Yuda shos. G'ildirakni almashtir. Biz Yegorovni olib kelamiz. Sani. Seni navbating. Ha. Tushundim. Ko'rishguncha. Bir sutka uxlab tur. Bunga qarang-a. Qoyil, juda ajoyib-ku, a? Yaxshimi? Ajoyib, og'ayn. Otasi ham farqiga bormaydi. Ha. Omad, Charlie. Rahmat. Jildni ol. Bunisi emas. Qizil. O'rtoq general. Thank you.
Yegorovga qo'shqulab bo'l. Uni unut. O'zing ishingni o'yla. Bas qilinglar, Sanni. Vaqtida yetib bor, xo'pmi? Ha. Hozirroq vagonlarni tekshiring. Tushunarlimi? Xo'p, shunday. Kamera o'rnatildi. Juda soz, Charlie. Bayroqlarni o'rnatish kerak. Bu dostlik ramzi. Rossiya va Ruminiya. Rota, aylan. Nol bir beş, dokuz, iki nol, altı bir, nol üç, beş sekiz. Cüdesaz. Ha. Poyiz yo'lga chiqdi. Ko'rishamiz. Kuchaytirgichni yoqyapman. Nima deysan, yana qancha yuramiz? Bo'pti. Roni. Endi hammasi senga bog'liq. Qachon yurishimiz aytmadi.
O'rgimchak, sen nabading. Xonimlar va janoblar, tizimdagi nosozlik uchun uzr. Jinursin. Nima bo'ldi? Bilmayman. Tekshir. Yaxshi. Demak, vaqt ketdi. Bizda 10 daqiqa bor. Kamarni taqing. Tezlikni oshiryapman. Biror nima topdingmi? Tizim zararlangan. Nima? Muhandislarni chaqir, tezda. Yigitlar, poyezdni ko'rdim. Bayroqlar ish berdi. Ular poyezdimizni ko'rishmayapti. Nima bo'ldi? Aloqa yo'qotildi. Check. Good night. 0159 0159 2061 20061 61 61 devamı 0358 0358 Şolas mı? Ha. Yaşa. Bunu kolga al. Kımırlama. Shunday. Biror nima bo'ldimi? Hammasi joyida. Ronnie. Nima bo'ldi? Derazada muammo. Nima? Videoni qaytardim.
Charlie vaqtiga boryapti. Yigitler yutuk joyda. Biz bunu uddaladık. Charlie seni sevaman. Tez orada aloqa tiklanadi. Qolgan oltinni qanday o'tkazamiz? Yigitlar, bir daqiqa qoldi. Bir daqiqada tizim tiklanadi axir. Bola qol, Charlie. Charlie. Oltinni tashla, sakra. Bola qol, Charlie. Hammas joyda. Ha. Rahmat. Ish joyinga qaytaver. Janob, sizdan xabar olib turaman. Ha, albatta, albatta. Thank you.
kızını sağındım dede. Cüdayım sağındım. Riya, ulushingga nima olasan? Wellingtondagi hashamatli uyni sotib olaman. Auksion keyingi haftada. Boshlang'ich bahosi 10 million dollar. Charlie, oxirgi oltinni deb tavakkal qilding. Viktorga hammasini olib kelaman deb aytgandim. Juda ta'sirchan chiqibdi. 10 yil davomida seni uyni juda sog'indim. Lekin uydagi qoidalarga amal qilishingiz kerak. Bironta bilan uchrashish yoki gaplashish kerak bo'lsa, oldin menga ayting, xo'pmi? Yaxshi. Endi ovqatlaning, bu buyruq. Bo'pti. Alo. Buni uddaladik. Dada, sizga nima dedim? Neyna? Asrning eng shovshuvli o'g'riligi. 10 milliard. Viktor, 10 milliard. Endi orzuingiz amalga oshadi. Juda baxtiyorman. Neyna, men... Yo'q, dada. Tushuntirish shart emas. Sizdan bir narsani so'ragandim. Boshqa o'g'irlamayman deb va'da bergandingiz. Lekin yolg'on gapirgan ekansiz. Pul uchunmi? Neyna, bu pul uchun emas. Dada, yolg'on gapiryapsiz. Shu yo'lga qaytmasligingiz uchun 10 yil sizdan uzoqda bo'ldim. Qizingizni yaxshi ko'rmas ekansiz, dada. Umuman yaxshi ko'rmas ekansiz. Neyna, hozir tushuntirib beraman. Ajoyib. Muvaffaqiyat uchun ichaylik. Dunyodagi eng yaxshi jamoa uchun. Charlie uchun. Dunyodagi eng mohir o'g'ri uchun. Bilal Bashir milliard dollarni nimaga sarflashingizni aytib bera olasizmi, iltimos? Marhamat. Qani nimaga sarflaysiz? Gapiring. 500 millioniga mashinalar olaman. Xo'sh. Yangisi, eskilari, hamma rusumdagilari. Xo'sh, qolgan pullargachi? Benziniga otang to'laydimi? Nima? Otamda bunday ishlar uchun vaqt bo'lmaydi, chunki tez orada u yangi prodyuserlik markazini ochadi. Hazavilal mehra taqdim etadi. Yangi super yulduz Sanni. Senchi afsungar, jim turaverasanmi? Qani? Ha, bo'l, gapir. Hozir aytaman. A, xo'p, unda eshitamiz. Uy quraman. Dunyodagi eng yaxshi buyumlar o'rin olgan uy. Hamma jihozlari ovozli buyruqdan ishlaydi. Buni sehrning yordamida ham bajarish mumkin-ku. Sehr hech nima yarata olmaydi. U hayotni barbod qilishi mumkin, xolos. Dada! Buriya! Tomoshalarimdan birida qizim nogiron bo'lib qoldi. U harakatlana olmaydi. Lekin unda hamma narsa bo'lishini istardim. So'ragan hamma narsasi. O'zini zaif deb sezishini xohlamayman. Bu eng katta orzuim. Ronnie, bu pullarni baxtli qilishga yordam beradi. Buning uchun har ishga tayyorman. Pul yetmay qolsa... Bu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasdiqsiz video portal.
Bu kim? Ular kim bilan? Buni bilsang kerak, Charlie. Axir dunyodagi eng mohir o'g'risan. Qo'y sen-chi, Charlie. Bular yosh bola. Bas qil. Do'stlaringni yuragini yaralama. Sheylani yuragi kattaligini bilasan-ku. U xohlagan narsangni berishi mumkin. Hattoki erining sirlarini ham. Aytgandim, agar menga biron korxol bo'lsa, kitobni Charlie'ga jo'natasan. Ruminlarni sof oltin. U yaratganga yoki bizga tegishli. Rajni dafn marosimida ham yolg'iz emasding. Ha, men ham aynan o'sha yerda. Hech kim hech narsani bilmaydigan hakerni qayoqdan topib oldingiz? Xo'sh, sizlar nima tushunmadingizmi? Meni topmadingiz. Men sizni topdim. Ey yigitcha, qayoqqa? Tutdim deb o'yladingizmi? Sizlardan doim bir qadam oldinda edim. Bir qadamga. Bir safar hammasini olib qo'yadigandek bo'lib tuyuldi. Ha, aynan shunday bo'lib tuyuldi. Yo, noto'g'rimi? Xo'sh, javob ber. Barchasini vaqt kelib bilib olasiz. Keyin esa ketish rejasini qo'lingda olib kelding. Viktor ketish rejasini jo'natdi. Ko'rib chiq. Rejani ozgina o'zgartirdim. Viktorning rejasida bu joy yo'q edi albatta. Bu meni ketish rejam. Bu meni joyim. Meni odamlarim. Viktorining odamlari esa bu yerdan 20 km uzoqlikda sizni kutib raqsga tushishyapti. Shunga bo'la qol, Charlie. Eng mohirsan-ku. Buni bilgandim deb ayt. Qani gapir? Yo'q. Ishni bajarishimni bilar. Jamoamni aqli qurbi yetardi. Buni uddaladim. Sen esa bajara olmasligingni bilgansan. Bu oltinni olish uchun bitta imkoniyating bor edi. Yolg'on. O'rgimchak. Istalganini qilishing mumkin. Lekin yodda tut. Viktor seni tinch qo'ymaydi. Tan olaman, hikoyangizda dushmanman. Lekin do'stlarim, ishonavering. Buni ham o'ylab qo'yganman. Men 10 yil sizdan uzoqda bo'ldim. Qizingizni yaxshi ko'rmaysiz dada. Nina. Qizim, shu yerda qol. Chiqa ko'rma. Dada! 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 Afsusdaman, Charlie. Bir kunda ustozing
do'sting va muhabbatingdan ayrilding. Yashashni xohlaysanmi? Gən yük maşinəsi ki var. Mən riyyət. Bir yıldan son. Neyne? Beni keçir. Şunday demokçı mısın? Neyne, kulak sal. Nege ahır? Yana namalarını keçirşim gerek. 10 yıl otayını hısapçısıman deyip aldadın. Sen tufaylı otan vadasını buzdu. Onu pulge kızıktırdın. Hoş, endi namanı hoklaysan. Neyne, örgümçekni albatta topama. Örgümçek otamını öldürdü deyip yana kanca takrarlaysan, gapır. Doğru, o ot açtı. Lekin sen tufaylı şunday boldu. Onu sen öldürdün. Neyne? Otam senge yordam berişke razı bol yeniden cüdayam afsustaman. Baskıl neyne? Meni çünmeganingdan afsustaman. Otayının noto'g'ri çüngeninden afsustaman. U pul üçün vadesini buzmadı. O'z arzusu üçün buzdu. U Hindistondagi en yirik bolalar uyunu kurmoqchi. Hech kim uysiz qolmasligi uchun. U yoki menga o'xshab. Shuni berdim. Uni orzusini amalga oshiraman. Meni kechir qizim. Bergan va'damni buzdim. Men haqimda o'ylaganingda faxrlanishingni istagandim. Mendan faxrlanishingni bunu juda xohlagandim. Viktor, orzuingni amalga oshiraman. Uchovingiz buni uddalay olmaysiz. Thank you.
Menga qara, Charlie maskara emas. O'rgimchak otamni o'limi uchun tovon to'laydi. So'ng tomchi qonigacha to'laydi. Bunga qarang. Viktor Noziya. Bu pasport, viza va boshqa hujjatlarimiz. Qayoqqa uchamiz? Yangi Zelandiyaga. O'rgimchakni o'sha yerdan topamiz. Tanidingizmi? Bu poyezdda men olgan oxirgi oltin quymasi. Butun yil davomida jahon oltin bozorini tadqiq qilib chiqdim. Xuddi shunday quyma rumin oltinini topa oladigan dillerni izladim. Uni Oklenddan topdim. Sizga qancha kerak? Qancha topa olasiz? Bir hafta bering. Topganingizni qo'ng'iroq qiling. Xo'pmi? Xo'p. 2 kun oldin diller qo'ng'iroq qildi. Uchrashuvni belgiladi. Okland. Biz Oklenddamiz. Bugun uchrashishimiz kerak. Ha, xo'jayin, men bilan. Yaxshi. Kim xo'jayin bo'ldi? Ketdik, tanishtiraman. Ish qilib eshitdingmi? Boshlig'im Zairi Bazar, Hindistonda taniqli tilla sotuvchisi. Ko'rishganimdan xursandman, janob Bazar. Xo'sh, janob Bazar, qancha oltin quymasini sotib olasiz? Ha. Bittami? Yuzmi? Mingmi? Bitta quyma uchun 40 ming dollar berasiz. Oy, meni telefonimni tushirib yubording-ku. Hammasi joyida. Xo'jayin, kelishuv oldidan Rammol bilan gaplashib olmoqchi. Axir Hindistondanmiz. Ha, hindistonliklar juda taqvodor. Alo, Charlie, mikrochip ishlayapti. Ha, hozir ayni vaqti. Ketdik, ishimizni bajardik. Biz rozimiz. Yaxshi. U qo'lingizni siqmoqchi. Rahmat. Biron so'zsiz kelishuvga erishdingiz. Hayratda qoldim. Buni eshitishdan xursandman. Buni 15 yil kutgan edim. Va nihoyat meni e'tirof etadiganlar topildi. Menga daydi itte munosabatda bo'lishgandi aslida. Xo'jayin juda xursand. Rahmat. Bu rahmat. Ketdik. Minnatdorman. Hindlar juda taqvodor va aql tanosgan. Qoyil, Zairi Bazar. Hey, yaxshi o'ynading. Qanday aktyorligimni endi bildingmi?
Charlie ham bopladi lekin. Ha, ajoyib. Chakimas. Qachondan buyon bu bilan shug'ullanasan? 7. 7 yil? Yo'q. 7 yoshimdan. Rostdanmi? Dillerni qo'ng'irog'ini kuzatyapman. Bo'l, go'shakni ko'tar. Salom, ishlar yaxshimi? Bo'sha, o'rgimchak. U qayerda? Hammasi joyida, janob. Katta buyurtmani oldim. Qay darajada katta? Singapurdan aloqaga chiqyapti. Demak, o'rgimchak Singapurda. 1000 ta quyma oltin. Xaridor kim bo'ldi? Kim u? Endi Mexikodan. U bizni chalg'ityapti. Ular Hindistondan. Hindistondan? Yangi Zelandiya. U shu yerda. Yangi Zelandiya. Juda badavlat odam. Kelishuvni tasdiqladimi? Wellington. U Wellingtonda. Qayerdaligi 10 soniyada aniq bo'ladi. Ha, kelishuvni tasdiqladi. Ularni tekshirdingmi? 8 soniya. Ay. 5 soniya? Yo'q, janob. Nima? Ahmoq. 3 soniya. Lekin janob. Jinursan. Yana 3 soniya gaplashib bo'lmasmidi? A, toba. Lekin Wellingtondaligini bilamiz. Nima qipti? Bunday katta shaharda qanday topamiz uni, a? Sani haq. Uni qarmoqqa tutish kerak. Oklendda buni bajaramiz. Nayna? Ha. Men bilan dilerni omboriga borasan. Biz-chi? Biz nima qilamiz? Har doimgi ishingiz bilan shug'ullanasiz. Ko'pak, yaramas. Seni o'ldiraman men. Balantroq baqir. Ko'pak! Ovozingni o'chir. Nima yonsa kulga aylanadi. Faqat Bilol bu kulni bombaga aylantiradi. O'zingni qo'lga ol. Yo jahlim chiqib seni o'ldiraman. O'ldiraman. Meni eshitdingmi? Hey, kimsizlar? Men Hindman, u Pokistondan. Biz urushyapmiz. Har doimgidek. Lekin nega? 65 yildan buyon o'zimiz ham tushunmaymiz. Senga qanday tushuntiray? Bo'l, qani ur. Bas qiling, bo'ldi. Ketinglar. Voy. Bo'ldi qiling deyapman sizga. Bu hazil edi axir. Bo'ldi. Keting. Urasanmi? Seni o'ldiraman. Keting. Ketinglar. Hozir. Bas qiling. Qo'l ko'tar deyman. Uni ushlab tur. Nima deding? To'xtang. 150 ta yozuv bor. Wellingtonni tekshir. O'rgimchakni oltinni o'sha yerda. Shoshiling, tezroq. 5 ta yozuv bor. Lekin yetkazib beruvchi kimligi yozilmagan. Faqat vaqti va sanasi. Shu o'rgimchak bo'lsa kerak. Shunga o'xshayapti. Shuni tekshir. Vaqti, sanasini kerak. Orqaga qaytar. To'xta. Yo'q. Bu ayol-ku, Charlie. Ketinglar. Ketdik. Tezda yuqorida kimdir bor. Mashina raqamini ko'rsat. Yoz bor. DZG298. Tez orada Wellington'da bulamız. Malumat için rahmat. Kalada görüşemiz. Ha, rahmat. Hakikaten sen, Charlie. Maşını Wellington'dan. Ertegi onu egesini bilip olamız. Wellington. Mana manzara. Juda soz. Charlie. Ayolning manzili aniq. Yetkazib beruvchi nomidan kelgan. Uni ismi Pamela. Doim tekshiruv. Ular qayerdan paydo bo'lishdi?
Bizni tekshirib bo'lishgunicha u ketadi. Kechirasiz, zobit. Ha. Biron nima bo'ldimi? Muzeyda o'g'irlik bo'lgan. Har bir mashinani tekshiryapmiz. Charlie, u ketyapti. Yukxonani oching. Neyne? Vay, jin ursin, shu yerda edi-ku. Qayerda? Ha? Qayoqqa boramiz? Seni uyingami yo meni uyimgami? O'nga. Ha, uyingami? Juda yaxshi. To'xta. Shu yerdami? Uying shu yerdami? Orzuga ayb yo'q. Nima? Alo? Nina, qayerdasan? Kerakli joyda. O'rgimchakni uya soldi deman. Bu ablahni uyiga qarang. Hamma oltinni sotmagan bo'lsin-da ish qilib, ha? Buni imkoni yo'q. O'rgimchak rus kallakasarlari hukumatni e'tiborini tortmaslik uchun ko'p ishlatmaydi. To'g'ri. Bilol, sen saroyni qayerda oltin borligini aniqlaydigan skanerni topa olasanmi? Uni o'zim yasayman. Lekin u uchun dasturni kim yozadi? Ha nima? Ko'zga ko'rinmayapmanmi? Ye, uni unutmiz-ku. Axir u o'rgimchakni topdi. Dasturni ham yoza oladi. To'g'rimi, Charlie? Bo'ldi, yur ketdik. Yo'q. Ozgina ichirsa, uniki bo'ladi deb o'ylayapti shekilli. Bo'ldi, yur. Usuldan faqat erkaklar emas, ayollar ham foydalanadi. Nimalar deyapsan? Shunchaki shunday holatga tushgandim. Kimni aytyapsan? Tug'ilgan kuningda men g'iligi. Bo'ldi, Nina. Unut. Menga ayt, Charlie. Sen qo'limdan ushlab tortding. Lekin keyin ko'zlaringga boqib aytdim. Seni sevaman. Riya? Nima? Diqqat, video kuzatuv olib borilyapti. Bilol. Nima bo'ldi, Charlie? Hozirgina Riyani ko'rdim. Riyani? Ha, Riyani. Bu aniqmi? Ha. Shu dorixona oldida turganda. Ana u.
Mashinangiz suvga tushganda o'rgimchak bilan odamlari ketib qolishdi. Ular meni o'ldi deb o'ylashdi. Meni tashlab ketishdi. Hammasi tugadi deb o'ylagandim. O'zimni o'ldirmoqchi edim. Lekin taqdirimda bor ekan. Meni asosiy maqsadim qasos olmoqchiman. Shuning uchun Wellingtonga keldim. Uriya, uni topishga vaqt ko'p ketdi. Yolg'iz o'zing qanday topding? O'rgimchak men sotib olmoqchi bo'lgan saroyda yashayapti. Wellingtondagi hashamatli uyni olaman. Keyingi haftada auksion. Boshlang'ich bahosi 10 million dollar. Birontasi ko'prog'ini taklif qilsa-chi? Xo'sh, shu yerga kelganimda shubhalarim tasdiqlandi. O'sha uyni sotib olgan ekan. Men ham mashina dedim, lekin bu fikr xayolimga ham kelmabdi-ya. Sen bundan foyda yo'q. O'rgimchak qo'riqchilar bilan birga. Shunga hech nima qila olmadim. Oldin qila olmasding. Lekin endi uddalaysan. Endi yolg'iz emas, Sari. Shu qurilma bilan oltinni topa olasan. Lekin buning uchun u uni uyida bo'lishi kerak. O'sha uyga kirish kerakmi? Biroq buni qanday uddalaymiz? Chorasi bor. Har tunda u tungi klublardan qizlarni olib keladi. Xitoylik, italiyalik, turkiyalik, braziliyalik tanish dugonam bor edi. O'rgimchak uni ham taklif qilgan. U menga hammasini aytib berdi. Demak, yana bitta qizni topish kerakmi? Yo'q. Bu uning shahri. Bu yerda hech kimga ishonmayman. Men boraman. Jamoamizdan faqat meni tanimaydi. Sen o'rgimchakni bilmaysan. Shunga o'zingni boladek tutyapsan. Nima deyotganimni yaxshi bilaman. Boshqa taklifing bo'lsa ayt. Bo'lmasa, ovozingni chiqarma, tushunarlimi? Riya haq edi, Nayna. Bu oddiy ish emas. Xafa bo'lma. U otamni o'ldirgan. Uni yo'q qilish uchun keldim. Imkoniyat paydo bo'lganida chetda turishim kerakmi? Yo'q. Hech qachon bunday bo'lmaydi. Yo'q. Aslo. O'sha maxluqni iniga o'zim boraman. Bo'pti. Jajji jajji o'rgimchak yuqoriga ko'tarilar. Kutilmaganda yomg'ir yog'di va o'rgimchak pastga yumaladi. Yumaladi. Ya. Meni kiyintir, go'zalim. Kechirasiz. Bu ichimlik siz uchun taklifnomasi ham bor.
Makkirich, avtomobillar ustaxonasi. Bu yerdan kerakli mashinani topishimiz aniqmi? Nima deb o'ylaysan? Ha, menga bu yigitni daho deyshti. Istalgan mashinani topish mumkin. Ey, biron kim bormi? Ot, kopak va maymun. Uchalasi ham shu yerda. Tashvishlanmang. Ularni hech kim taniy olmaydigan qilib qo'yaman. Xo'p. Mashinalar haqida gapirdim. Oldin uchrashganmizmi? Balkim Amsterdamdadir. Lekin bu men emasdim. Bu akam Butx Chopra edi. Men esa Mango Chopraman. Seshanba kuni tug'ilganman. Shunga Mars nomiga qo'yishgan. U esa chorshanba kuni tug'ilgan. Shunga u Merkuri, ikki tana, lekin bitta qalb. Uni o'ldiraman. Ha, o'ldiraman uni. Kimni? Akangiz nima? Zargarlik do'konini o'marganini. Uni u kasot qildi. Uni o'ldiraman. Tarasini nimtalab tashlayman. Nim janob, o'g'ri emas. Meni kechirasiz. Axir, egizakmiz. Ram va Sham filmidek bir-birimizga bog'langanmiz. Zita va Gitadek, Karan va Arjundek haligi. Karan bilan Arjun egizak emasdi. Dada, bu kino reinkarnatsiya haqida. Ne bo'ldi qal, jim bo'l. Esingda yo'qmi? Oyim kattalarni gapini bo'lmagin deganlar. Bu o'g'illaringizmi? Ha, shunday. Lekin ular shubhalanyapsizmi? Yo'q, to'g'ri qilyapsiz. Men ham shubhadaman. Ular onasiga o'xshaydi. Bu Surga Prakash, bu esa Chandra Prakash. Ana bu esa ayolim Shanti. Anil Kapurni o'g'ay opasi. Shakao! Xush kelibsiz. Salom, salom. Shanti, mehmonlar kelgan. Choy taklif qil. Hozir. Choy ichasizlarmi? Balki shirinlik yersiz. Zanjabilli choy olib kelaymi? Nima? Yaxshi. Bolalar, ketdik. Oyi, bugun ibodatxonaga boramizmi? Haqiqiy shintlar. Albatta, ozgina yordam berdim. Xorijiy mashinalar yaxshi. Xuddi hind an'analarini biladigan xorijliklardek. Ha. Janob, sharbatingiz. Rahmat. Bu bizni Ramu. Xush kelibsiz. Salom. Salom. Bu oq tanlini qul qilgan birinchi hind. Ha, bir nima dedingizmi? Yo'q, yo'q. Salom, amaki, salom. Yaratganni o'zi yorlaqasin. Qaysi mashinani? Salom, hey, qayerdasiz? Qaysi mashinani xohlaysiz? Silovsin, bug'u yoki pak? Bu qanaqa mashina? Bizga u kerak. Karkidonmi? Tamaddi qilib turing, uni tayyorlayman. Amaki, xolani chaqir. Karkidonni tayyorlaymiz. Nena aqlli qiz. U uddalaydi. Datchikdan signal kelyapti. Kamera ham ishga tushirildi. Mashinalar kolleksiyasiga qarang-a. Bilol, shunday mashinalarni olmoqchimiding? Menga ko'rsat, go'zalim. Uni ichkariga kirit. Marhamat, kiravering. Ovozli buyruqlar. Bu Ronin orzusi. U pullarimiz bilan orzularimizni ham o'g'irladi. Davom et. Davom.
davom et. Buni yo'qot. To'rni och, go'zalim. Oltinimizni o'g'irlaganidan yaraqlab o'tiribdi. Tashvishlanma, Sanni. Tez orada xiri tortib qoladi. Uying g'aroyib ekan. Puling ko'pga o'xshaydi. Shunchaki bir nechta savdogar pulni qo'lida saqlab qola olmadi. Buning uchun ularga rahmat. Aytgancha, sendek go'zal bu yerda nima qilyapti? Juda qiziq. Shu savolni senga bermoqchi edim aslida. Ish bo'yicha kelganman. Men esa o'ynab kulish uchun. Bu menga maqbul. Ketdik. Oltin shu eshik ortida. Oldin yotoqxonaga, xo'pmi? Yo'q, go'zalim. Bo'lib qoldi. Mayna. Mana u, vannadan bir qavat pastda. Neyniga ketish kerak degan xabar jo'natdi. Hammaga salom. Bu senmi, Charli? Neynani sen jo'natdingmi? Riyana jo'natgandekmi? General Yegorovni yoniga? Hamma chiqsin. Chiqing dedim. To'rga xush kelibsan deb aytdi o'rgimchak pashshaga. Trikligingdan Wellingtonga kelganingdan xabar topib xursand bo'lib ketdim. Juda ham. O'rgimchak erta tongdan mashinamni taqib qilishyapti. Yo'q, tentak qiz. Oklandda seni izinga tushishgan. O'sha meni dillerim siz haqingizda ham aytib berdi. Sen kelganingdan keyin yana yashashga qiziqishim ortdi. Lekin seni odamlaring ham, rejalaring ham eskirib bo'lgan, Charli. Ahmoqliging tufayli bechora Ronni qurbon bo'ldi. Keyin o'sha qariya Viktor ham. Otamni tilingga ola ko'rma. Gapimni tushundingmi? Nega qarab turibsan? Rahmat ayt. Yaxshiyamki bu chap qo'lim edi. Eshikni och, go'zalim. Voy, Charlini quroli bor. Nima qilasan? O'ldirasan, bo'la qol. Seni o'ldiraman. Lekin osonlikcha emas. Oldin oltiningni o'g'irlayman. Bitta ham qoldirmayman. Oltiningni. Oxirgi grammigacha. 48 soat ichida uddalayman. Sinovga chorlayapsanmi? Erkak bilan erkak degi, shundaymi?
O'yinchi bilan o'yinchi. 48 soat yetadi deb o'ylaysanmi? 2 kunda buni bajarish, 2 daqiqada qo'riqchilaringdan o'tganimni ko'rding. 2 kunda nima bo'lishini tasavvur qilaver. Birinchi marta meni ajablantirding. Bu ajoyib. Juda soz, 48 soat. Vaqt ketdi. Chiq chiq. Chiq chiq. Soatni o'zing o'yla. Men oltin o'yla. Bilal, soatim shoshyapti. Yana qancha vaqtimiz qoldi? Xo'sh. Oxirgi 6 soatda 12 marta so'rading shuni. Kechir, men hayajonlanyapman. Bu büyük o'g'ri oltinni 48 soatda o'g'irlay oladimi? 72 soat desa ham bo'lardi yoki 96 soatmi? 48 deb qo'ya qoldi ya. Axir bu vaqt ichida men shunchaki tushuntirayotgandim. Charlie 48 soat debdimi? Demak, unda biron reja bor deb. Sani. Ha? Menda reja bor. Moskvadan Dubrovskiyni olib kelish uchun vaqt kerak. Nima? Bilal, Dubrovskiyga qo'ng'iroq qil. Bir yil izlagan oltini Wellingtonda deb ayt. U kerak bo'lsa, unda 48 soat bor. Charlie, nimalar deyapsan o'zi? Rus kalla kesarlar kelsa oltindan quruq qolamiz. Bu yerga biz faqat oltinni o'g'irlagani kelmadik. Charlie haq. Bizga oltin kerak emas. Dubrovskiyga qo'ng'iroq qilish kerak. Bu safar sen jim tur, Nina. Rus harbiylaridan oltinni sen o'marmading. Biz uddaladik. Charlie, taslim bo'lishimiz kerak emas. Ria, oltindan muhimroq narsalar bor. Dubrovskiyga qo'ng'iroq qil. Bir kuni rostanam o'ldirasam. Qo'rqma, go'zalim. To'pponchadagi o'q rezinadan. Mikrofon orqali eshitding-ku. Charlie Mascarenhas. G'irt ahmoq. Rus kalla kesarlarni chaqiryapti. Kechirasan. Ularni to'xtata olmadim. Xavotirlanma. Na u va na ruslar meni oltinimga ega chiqa oladi. Men emas. Bizni oltinimizga. Oo, shu tarafing yoqadida. Juda qat'iysan. Endi nima qilamiz, xo'sh? Kerakli ishni qilib bo'ldim. Shu tarafing yoqadida. Juda ham g'alatisiz. Ha. Yomon xabar. I? Yana nima bo'ldi? O'rgimchak qurollangan odamlarni yollagan. Demak, 48 soat tugaguncha u oltinni ko'chiradimi? Tashvishlanmasang. Bu yaxshi xabar. Endi oltinni o'g'irlay olamiz. Ko'chani o'zida. Kuppa kunduzi. Oho. Yaxshi fikr, Charlie. Buni juda tez topding. Shu tarafing yoqadida. Juda ham chapdasan. Go'zalimga bir qarang. Qanday ayol. Endi rejani aytib ber. Birinchi reja. Sen shahar xaritasini olib kel. Yo'llar, tunnellar, hammasini. Автобус бекеті.
Bilal. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal. Nega bu yer yopiq? Xaritada yo'lak chizilgan. Bildim. İkinci reja. Neyna, Wellington'ni Bombay'ga aylantirish uchun bir necha soating bor. Yo'lda eng katta tirbandlikni uyushtir. Yaxshi, Charlie. Tirbandlikni uyushtirish hindlarning qo'lidan keladi. Yaşasın. Uchinchi reja. Ria, ketish rejasi senda. Bilal oltinni Yangi Zelandiyadan olib ketadigan kemani topishga yordam beradi. Juda yaxshi. Rahmat. Rahmat. Mana shu kemangiz. Endi eng muhimi. Ko'zga tashlanmaydigan mashinani topish kerak. Lekin juda tez qorini. Ajoyib. Vaqtida ulgurdingiz, Charlie. Hatto yuk ham tezlikka ta'sir qilmadi. Sichqonlarimni tezligini ko'rdingizmi? Har yerga kira oladi, har joydan chiqadi, yukni ham ortib ketadi. Agar poygada qatnashsa, oltinni olishi aniq. Bizga aynan shu kerak. Ha. Siz uchun bir ish bor. Eshitaman. Juda soz. Ha? Unvoning ochdimi? Oltinni men olib ketaman. Oyog'ing tepkiga yetyaptimi? Ey, ha, albatta. Bo'ldi. Guriyadan qo'ng'iroq. Kim bilan gaplashganingni bilsam bo'ladimi? Hamshira chiqqandir. Qizimni otasiga qo'ng'iroq qilishga kuchi yetmaydi. Hamshira gaplashishga yordam beradi. Agar qoidalaringa to'g'ri kelmasa, boshqa qo'ng'iroq qilmaslikni so'rayman. Buni u uchun qilyapman. Nuroni otasini qizi bilan gaplashishini taqiqlaydigan qoida yo'q. Salom, super qizaloq. Siz bilan gaplashmayman. Guriya mendan xafa bo'ldimi? Albatta. Tez boraman, tez boraman deb bir yildan beri aytasiz. Qachon kelasiz? Tez orada. Siz aytgan haligi sovg'achi? Aynan shuning uchun uzoqdaman. Bu katta sovg'a. Menga biroz vaqt kerak. Qaytganingizda fokuslarni o'rgatasiz-a? Hamma do'stlarimga aytdim. Ulg'ayganimda afsungar bo'lib olaman, xuddi dadamdek. Sizga o'xshaganlar yo'q, to'g'rimi yoki bormi? Nega jimsiz? Haqsin. Dadangga o'xshaganlarni topish qiyin. Hayır, Guri. Hayır.
Roni bilan Viktor uchun. Ular uchun. Ular uchun. Kuchlilar g'alaba qozonsin. Yigitler tezroq. Sani. Şu yerdaman gapir. Mazildamisan? Ha, albatta. Oltinni kutyapman. Charlie, haq ekansan. O'yin boshlandi. Neyna, maşinanın ortadan yürü. Yaxşı. Bombay'ga xush kelibsiz. Voy la'nat jin ursin. Nima bo'lyapti o'zi? Iye, tinchlikmi? Tizimni tekshiring. Bo'ling, tezroq, tezroq. Bol hayda. Nima bo'ldi yana? O'nga burilmoqchi eding. Endi chapga yurasan. Sani, ishimni tugatdim. Seni navbating. Ya, yaxshi. Yonimga kel azizim. Oltinni ham unutma. Bor, hayda, hayda sayçe. Bolada, endi boy. Degende keskin çap. Bir. İki. Üç. Oba yana mı? E cin ursun seni. Nega jahling chiqyapti? Ozgina qoldi-ku axir. Bilal. Tayyorman. Sani, yük mashinasini joy. Yaxshi. Charlie, u tunnelga sakrashga tayyor.
Xayr, yana ko'rishamiz, bo'ptimi? Qanday reja, Charlie? Oltinimni qachon o'g'irlaganingni ham sezmay qoldimmi? Meni sovg'ab, meni sovg'ab, meni sovg'ab, mana u. Nimalar qilyapsan? Ishingni bajar, tezda bu yerdan ket. Oltinni ozgina ko'rib ketaman, xo'pmi? Iltimos. Sen mashinada. Ha? U bo'mbo'sh. Nima? Mashina darvozadan chiqayotganda g'ildirakdagi bosimni tekshirdim. Undagi bosim o'zgarmagandi. Unda nega bunday qildik? Ustingda uchayotgan qushcha chuch tushirdim deb o'ylash uchun. Oltinni xotirjam olib ketaman deb hisoblayapti. Demak, oltin boshqa joydami? Vaqt bo'ldi. Pamela, mashina yo'lga chiqaversin. Tushunarlimi? Hoziroq. Xo'p bo'ladi, xo'jayim. Eshitaman. Sim, yo'lga chiqyapmiz. Juda yaxshi. Bo'ldi, hammasi tayyor. Ketdik. Mashina kelyapti. Tayyorlaning. 3, 2, 1. Hozir sen o'lasan. Bu esa o'ng mushtim. Алло. Алло. Гапар тентак қыз. Енді жоқ. Набаттаге сенсің. Бұл кім? Сен отын. Олтының менді. Оныңдан келсе тұқ. Charlie. Eshitaman. Ahmoqlar oltin ularda. Ularni o'ldiring. Xo'p bo'ladi. Qani ketdik. Bola qol, yaxshi. Juda soz. Qani, bola qol. Ana seni yaqin.
Маккович автомобиль. Линфон. Tez orada bandargohda bo'lamiz. Hammasi tayyormi? Tayyor. Sizni kutyapman. Marina bandargohi. Ehtiyot bo'linglar. Ularga zarar yetmasin. Kutmaganmidingiz? Voqealar rivojini o'zgartirishga o'rganib qolibman-a. Xuddi senga o'xshab, Charlie. Usullarim eskirdi. Senga yana bir sovg'am bor. Seni qadrdon do'sting. Bu shaharda uni topdim deb o'yladingizmi? Kechirasiz u do'stlar. Lekin avval boshdanoq u sizni kuzatib kelgandi. Ha, aynan shunday. Nega bunday qilding? Boshqa choram yo'q edi. Majbur bo'ldim.
Butun dünya karşı bo'lgan oddiy yine kız edim. Ota-onamning orzusini amalga oshirmoqchi bo'ldim. Nima, shuni eshitmoqchimiding? Safsata. Men doim g'olibning yonida bo'lishni xohlardim. Moskvadagi klubda o'sha tunda g'olibimni topdim. Asabiylashyapsan? Yo'q. Men shunchaki kutishni yomon ko'raman. Biror nima ichib kelay. Voy, uzr. Hechqisi yo'q. Olmali sharbat iltimos. O'rgimchak, tamaki bormi? Men chekmayman. Rostam. Unda bu kimniki? Bu nima bo'ldi? O'g'irlikdan keyin ketish rejasimi? Chekkimi, o'rgimchak? Agar hech kimga aytmasam, demak, albatta tanlash imkoni bor edi. Rejasidan sizni xabardor qilsam bo'lardi. Lekin u siz ishni bajara olmasdik. Xo'sh, nimaga ega bo'lardim? Hech nimaga. Mutlaqo. Demak, pul uchun sen? He, teatr demassan. Oltin qayerda? Shahar juda katta, istalgan joyda bo'lishi mumkin-ku. Hey. Oltinim qayerda? Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasdiq video portal. Oltinim qana? Oltining qayerda? Kutmaganmiding? Oltin mashinada bo'lmasa, u qayerda o'rgimchi? Kechir. Men de boshqa joyga yo'lladim. 5 milliard dollar. Wellington'daki muzeydan nega rasm o'g'irladi? U ketyapti. O'g'irlagan. Ishini tashlashi mumkin edi. Lekin shoshma. Faqat politsiyachilar iste'foga chiqadi, o'g'irlar emas. U bilgan tentak qiz, u hammasini bilgan, hammasini. Tinchlan. Bechora qizni qo'rqitma. Bu uning odati. Haqiqiy ahmoq sensan. O'sha rasmni devorga osishni kim sendan so'radi? Eshikni och, go'zalim. Senda milliard bor edi. Devorga nimani osding? O'g'irlangan asarmi? Ehtiyotkor emassan. Nima, tilingni tishlab oldingmi? Lekin vaqt ketyapti. Chiq, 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 chiq. 48 soat tugashiga atigi 1 soat qoldi. Eng katta muammo nimadaligini bilasanmi? Doim shoshilasan. Juda shoshilgan odam esa ortida o'yin o'zgarayotganini sezmaydi. Endi vaziyat o'zgardi. Bu rol Yovuzga emas. Qahramonga tegishliligini unutma. Endi sendek ahmoq ham buni tushunadi. Sen eshitishni xohlagan ma'lumotni berdim. Dubrovskiyga qo'ng'iroq qil. O'rgimchak ruslarni eshitishi bilan uyasidan chiqishini bilardim. Sudralib chiqding. Buni men bilgan edim. Yo'q, Charli. Sen bir narsani aslo unutma. Istalgan odamimni otib tashlayman. Lekin senga xiyonat qilgan
O'ladi albatta. O'rgimchak, nima qilyapsan? Tinchlan, go'zalim. Vaqting tugadi. Yarim yil ichida men xohlagan ma'lumotlarni berding. Sadoqat haqida gapirsak, Charliedek yaxshi yigitni sotibsanmi, menga ham shafqat qilmaysan. Bas qil. Bu safar rezinoqlar emas. Yuragingni yaraladimmi? Charlie, to'pponchaga nega rezina o'q joylashimni so'raganini bilasanmi? U qalbingni tilka pora qilmoqchi emasdi. O'limdan oldin xiyonat qilganini bilishingni istamadi. U o'ldira oladi, lekin qalbingni yarala olmaydi. Gapirma, ayol. Demak, qadrdon do'stlarim, oltinim qayerdaligini ayting. Mana shu, sen tanlagan g'olibmi? Bo'l, Charli, gapir. Gapir, Charli. Vaqting tugayapti. Charli, gapir yoki uni otib tashlayman. Vaqting tugayapti, uni o'ldiraman, Charli. To'xta. Aytaman. Kechir, Charli. O'shanda imkonim yo'q edi. Hozir esa. Ria. Bilal. Turpman. Oltin qayerda ekan, ha? Seni men o'ldirmaganimdan afsuslanaman. Jajji o'rgimchak. Yuqoriga ko'tarilib borar. Lekin kutilmaganda yomg'ir yog'a boshladi. O'rgimchak, pastga.
Xo'jayin, qo'ng'iroq bo'lyapti, ko'tarasizmi? Ber. Alo. Rumin oltini mi? Qayerda, Wellingtondami? Alo. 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 Ketdik. Bu kimning mashinasi? Bir daqiqa. Hozir buni tushuntirib beraman. Shoshmang, bir daqiqa. Endi tushundim. Oltin ortilgan mashinalar shu yerda qolgan. Boshqalarida yo'lga chiqqansiz. Ajoyib, Charli, meni hayratda qoldirding. Unga va oilasiga rahmat. Axir hindistonlikmiz. Har bir hind uchun jonimni berishga tayyorman. Olg'a. Xayr. Voy, nega ular kutib turishmadi? Axir ovqat qilayotgandim. Azizam, ular mukofotini olib bo'ldi. Meni esa qornim ochdi. Uyga ketdik. Qani, yur, ketdik. Ketdik, qornim ochdi. Yur. Yesa ket. Rus kallakesarlari. Tejlaning. Ular bilan bahslashmaymiz. Mashinalarni tekshiring. Lekin janob iltimos. Ochar. Shundaymi? Bo'mbo'sh. Oltin yo'q. Oltin yo'qmi? Bu mashinalarda ham bo'lmasa, unda qayerda? Kim bo'l? Kelbars. Nima bo'ldi? Mendan xafamisan? Ko'p gapirma. Bugun hazilni jinim suymayapti. 10 milliardni qo'ldan chiqardim. Bu oltinni olish uchun juda ko'p ishladim. Endi nima? Otamga nima deyman? Ha? Bu nima siz axir? Otanga mashinani ber. Rostdanmi? Uni boshiga uradimi? Bo'ldi, bas qilinglar. Unga ichimlikdan quy. Ha, yaxshi, zahar bersin. Zahar emas, sharob ichasan. Mashinamni pachoqlama, ehtiyot bo'l. Axir. Yo, xudoyim. U oltindanmi? Xo'p, qolgan mashinalarchi? Nima deb o'ylaysiz? Mashinani po'lat, temirdan tayyorlaysizmi? Yo'q, jismiz, uglerodli tola. Istaganingdan yasay olamiz. Oltindan. Ha, mayli. Oltin? Demak, oltin mashinalarda emas, mashinalar oltinda ekanda. Ha, bunga qaranglar. Qoyil oltin ham. जाएंगे अक्के बक्के जब वो देखेंगे मेरी गाड़ी के सोने के चक्के बोलो बेटा ओपन द गेट पापा